Mashinani udari sportka BMW X6M. Mashina vashi klassi. Sport. 2010-yil 160 ming kilometr yurgan. Narxi 13 million. Mashinani ko'rib turganlardek holati vashi klass, nomer ham chiroyli. Bitta minus tomoni bor. Yoqilg'i benzin. Rasxoti ko'p, hamma biladi. Lekin rasxotiga qaramayman. Onda sonda minaman. Kayf qilib minib yuraman degan akalarimiz uchun yoki sekin lyuklarni ochib aynani tushirib, gups qilib yuradigan kenayishkalar uchun mashinani zo'r emas. So'rayasizlar.